Assalomu alaykum kanalimizning aziz muxlislari. Bugun biz behining foydali xususiyatlari haqida bilib olamiz. Xalq tabobatida behining bargi, mevasi va urug'i ishlatilib kelingan. Behi peshob haydovchi, qon aylanishini yaxshilovchi xususiyatga ega bo'lganligi uchun yurak va buyra xastaliklarini tuzatishda yordam beradi. Jigar va ichak kasalliklarini davolashda o't haydovchi hisoblanadi. Mida shilliq qavati yallig'langanda kamqonlikda va qandli diabetda dori sifatida ishlatiladi. Barigidan tayyorlangan qaynatma Gibritaniyada ko'p qo'llanadi. Urug'i damlanib ichilganda ovoz bo'g'ilishi, tomoq yallig'lanishida davo bo'ladi. Behasabni tinchlantiruvchi eng zo'r vosita hisoblanadi. Ayniqsa bolalarda tushkunlik holati kuzatilganda ushbu mevaning sharbati ko'proq iste'mol qilinishi kerak. Behining sharbati shamollash, gripp va yo'talda ham foydali vosita hisoblanadi. Bir dona behining ichi o'yilib, 1-2 qoshiq asal solib, qasqonda bug'da pishirib tanovul qilinsa, immunitetni ko'taradi. Shamollashni tez bartaraf bo'lishiga yordam beradi. Kuniga 100 gram behi mevasi iste'mol qilish kamqonlikda foydali hisoblanadi. Yurak xastaliklarini oldini oladi. Behi urug'idan damlama qilib angina vizota qilganda tomoqni g'arg'ara qilish foyda beradi. Bronxal astma kasalligida behi daraxtining barglarini qaynatib ichish dardingizga shifo beradi. Buning uchun 200 mg suvga 6 o'rtacha kattalikdagi barglarni solib, 30 minut qaynating va 10 minut dimlab qo'ying. Buni ovqatlanishdan oldin 3-4 mahal 2 osh qoshiqdan iste'mol qiling. Behi sharbati yuz terimiz uchun ham foydali hisoblanadi. Buning uchun 1 dona tuxum oqini ko'pirtirib, unga 1 tomchi spirt va 2 osh qoshiq behi suvini qo'shing. Va bu aralashma yog'li yuz sohiblari uchun foyda beradi. 50 gram behini qirg'ichdan o'tkazing. 2 osh qoshiq qaymoq qo'shing-da, yuz va bo'yin sohalariga surting. Yarim soatdan so'ng iliq suvda yuvib tashlang. U yuz terisini vitaminlarga to'yintirib, sovuq kunlarda yuz yorilishlaridan saqlaydi. Yuzdagi ajinlarni ketkazib, yuz tarangligini oshiradi va turli xil dog'larni yo'q qilib, yuzni tiniqlashtiradi. Mazali va foydali behi ko'z xastaliklarini oldini olib, ko'z nurini tiklanishiga yordam beradi. Soch to'kilganda va erta oqarganda ham biz behi barglari sharbatidan foydalansak bo'ladi. Buning uchun biz 100 gram quritilgan behi barglari ustiga 1 litr suv qo'yib qaynatamiz va tindirib olamiz. Tindirilgan damlamani sochlarimiz ustiga qo'yib, uni bir maromda 5 minut ishqalaymiz va iliq suvda yuvib tashlaymiz. Bundan biz haftasiga 2-3 marta foydalansak bo'ladi. Istaha yo'qolganda ham biz behi barglari damlamasidan foydalansak bo'ladi. Buning uchun biz 1 osh qoshiqdan kuniga 2-3 mahal qabul qilishimiz kerak. Behining qaynatilgani jigar xastaliklarida va ko'ngil aynaganda samarali foyda beradi. Behi diareya xastaligida ham o'ta samarali hisoblanadi. Buning uchun bizga 2 dona behi mevasi ustiga 3 stakan suv qo'yib 10 daqiqa davomida qaynatiladi va 1 soat tindiriladi. Tayyor bo'lgan qaynatmani kuniga 3 mahal ovqatdan oldin ichiladi. Behi urug'lari va barglari qaynatilganda og'ir stomatit bo'lganda og'iz chayilsa samarali foyda ko'rsatadi. Behi barglari damlamasi oyoq terlaydigan insonlarga yordam beradi. Bu damlamani tayyorlash uchun 1 osh qoshiq quritilgan barglar ustiga 1 stakan qaynatilgan suv qo'yib 5-10 daqiqa davomida tindirilib qo'yiladi. Bu damlama bilan oyoqlar kuniga 2 mahal chayiladi. 3-ta behi mevasini blenderdan o'tkazib, ustiga asal qo'shib kuniga 3-4 mahal iste'mol qilinsa, immunitetni oshiradi, ishtahani ochadi va organizmga kerakli vitaminlar yetib borishini ta'minlaydi. Agar sizni sistit kasalligi qiynayotgan bo'lsa, yangi siqilgan behi sharbatini iste'mol qiling. Sharbat tarkibidagi foydali moddalar peshob ajralishini yaxshilab, bakteriyalarga qarshi kurash xususiyatini yanada oshiradi va sistitdan osongina xalos bo'lasiz. Behining ham iste'mol qilish mumkin bo'lmagan holatlar bor. Uning tarkibida oshlovchi moddalar bo'lganligi bois ich ketishi hamda tez-tez ich buzilishiga moyilligi borlar, shuningdek kichik yoshdagi bolalar homligicha yeyishi tavsiya etilmaydi. Yaxshisi uni ozroq asal yoki sariyog' bilan bug'da yoki gaz pechida pishirib, oz-ozdan iste'mol qilish afzaldir. Oshqozon yarasi bor kishilarda behi, ichak va yumshoq qobiqda tiqilma va spazma yuzaga keltirishi mumkin. Qabziyatda behi iste'mol qilmaslik lozim, uni sharbatidan ichish tavsiya etiladi. Azizlarim, biz behining foydali xususiyatlari va iste'mol qilish mumkin bo'lmagan holatlarini bilib oldik. E'tiborlaringiz uchun rahmat.